4 marta sud bo'lyapti. Bitta shu ishning hisobidan 4 marta sud bo'lyapti. Hammasi yolg'on. Hammasi falsifka. Singlim 2 marta o'zining joniga qasd qildi. Bosim ostida kelyapti bu Qambarov Akromning dastidan. Men shu yerda 2 tang bo'lganda o'ldiraydim men sizlarni. Bolangni o'ldirib ketaman uyingda, shunda so'yib ketaman. Men qamalganim bilan sizlar tinch qo'ymayman, meni qamatolmaysan degan fitnalar bilan bizning hayotimiz shu kunlarda xavf ostida. Assalomu alaykum, muhtaram Shavkat Miromonovich. Men sizga Qashqadaryo viloyat Chiroqchi tumanidan murojaat qilyapman. Men Lapa Suadalab Ro'z ismli qizimni Kuydala Beglamiz soy qishlog'idan haydab Sirojiddin degan yigitga turmushga bergan edim. Afsuski ularning turmushi yaxshi kechmadi. Sirojiddin qizimni haydab yuborib, oradan bir oy o'tgandan so'ng boshqa bir qizga uylanib ketdi. Qizim bitta bir oylik farzandi bilan mening uyimga qaytib keldi. Mayli, hammasi o'tdi. Sirojiddin shu darajada qizimga azob berdiki, biz sudga aliment undirish bo'yicha bir nafar farzandiga aliment undirish bo'yicha sudga murojaat qildim. Sud buyruq chiqarib bergandan so'ngra haydab Sirojiddin qizimni imman pisand qilmasdan 2 yil aliment pulini bermay yurdi va natijada 2016 yil 20 sentyabrdagi sudning qarori bilan haydab Sirojiddin 2 oy qamoq jazosiga hukm qilindi. Assalomu alaykum. Men Alimov Abdumalik, Alim bobosi bo'lgan ukasi bo'laman. Akam shu qizining vaziyatdan chiqib, biroz stress holatiga tushib qoldi. Gapirolmayapti yaxshi. Shuning uchun oz miqdorda o'zim bilganim uchun men ham davom ettirayapman. U Haydarov Sirojiddin nimaga alimentni to'lamaganligi uchun sudga berdik, majburlab sud chiqarib bergandan so'ng chidayolmay uy qamog'idan chiqqandan so'ng qamoqdan singlimni opasinikidan chiqib kelayotganda o'zining Nexia avtomobilida majburlab mashinaga tiqib olib ketadi. Olib ketib bir cho'lga bir dashga olib chiqadi, buni urib so'g'ib alimentdan voz kechsan, desam qizimni menga berasan deb buning nomusiga tegib buni xo'rlaydi. Va telefonga hammasini videosyomka qilib oladi. Oradan ma'lum miqdor o'tgandan keyin 2-3 kundan keyin bizlarga hammamizga mening ham xabarim bor, menga ham, ukamga ham, akamga ham, opalariga hammaga video syomkani tashlaydi. Alimindan voz kechsan, boladan voz kechsan, seni boshqa yerga tegmaydigan qilaman, sharmandangni chiqaraman, qayerga yerga tegsan men shu videoni senga tashlayman shu yeringa degan duh popisalar bilan bizni xo'rlab qiynab kelmoqda. Akamga bu video kelib tushgandan keyin hammamizga akam stress holatiga tushib qoldi. Bizlar majbur bo'ldik ichki ishlar bo'limiga murojaat qildik. Ichki ishlar bo'limiga murojaat qildik. Bizni uchastkavoy leytenant Qambarov Akram bu ishni olbardi. Bu ishni olbardi, lekin hammasini soxta olib bordi. Ya'ni biz sudda qatnashmadik. Sudni o'zi yopib yuboribdi. Sudni o'zlari sud qildi. Kistasi to'lguncha pora oldimi, nima qildi bilmadik. Lekin pora olganligi aniq bo'lib turibdi bu yerda. Chunki 4 marta sud bo'lyapti. Bitta shu ishning hisobidan 4 marta sud bo'lyapti. Bayonnoma, dalolatnoma tizimlari tuzyapti. Hammasi yolg'on. Hammasi falsifka. Soxta qo'l qo'ygan o'zi. Bizlar biron nima olmasa, kistasi to'lmasa shu ishni qilmaydi-ku. Mana shu holatlardan kelib chiqib, singlim 2 marta o'zining joniga qasd qildi. Allohga shukrki, sezdik, bildik, uxlamadik, masalan bir stress holatga tushdi. Biron nima bo'lmasin deb qutqarib qoldik. Bu sudga Qambarov Akram barini soxta hujjatlar bilan olib borgan. Sud soxta hujjatlar bilan biz qatnashmaganmiz, o'zlari sud qilgan, o'zlari yopgan. Biz hozirgi kungacha bir bosim ostida kelyapmiz bu Qambarov Akromning dastidan. Sizning hozirgi Qambarov Akram jinoiy ishda ma'muriy qilib
bayağı aytıp öttük ki bas deyince para oldu deganın ispatı mana özü dalalatnama kılgan birovning nomidan özü patpis imzası imma özünü kemez. Bayağı bu çeşkanımızda imzasını tanımadı imma başka imza. Birinci, ikinci bu mahalle reisimle birgalıkta 100% işgib yetti. Mana qarang, mahalle reisiga o'zi yozib kelib, mahalla kotibiga, mahalla xotin-qizlar vakiliga imzo qo'ydirib, o'zini maqtab, yaxshi ish boryapti degan. Chunki prezident bo'lamiz, muhtaram prezidentimiz mahallani to'liq mahallaga ishonyapti, mahalla reisining aytgani aytgan deyapti. Bu mahalla reisi ikkovi ish qilib yetdi. Hozirgi kunda biz juda bir tahlid ostida deganimiz tahlid ostida yashayapmiz dedim. Bunga sabab Qambarov Akram bir qarindoshimizni bizga dushman qilib qo'ydi hozirgi kunda. 4 marta qamalgan bir 4 marta sudlangan bir odamni bizga qarshi qilyapti. Ya'ni u nima demoqchiman? 4 marta qamalgan inson sudlangan odamni Haydarov Siroj bilan ikkisi til biriktirib bizni to'yga boramizmi? Qayerga borsak mana shu yerda to'yda yurdinglar. Taqib ostida bizlarni kuzatgan. Bittang to'yga bording, ikkitang to'yga bording. Men shu yerda ikkitang bo'lganda o'ltira edim men sizlarni. Sizlardan hech qachon qaytmaymiz. Bizlar ikkimiz birikkanmiz. Sen men bilan o'ynashma. Bolangni o'ldirib ketaman uyingda. Shunday so'yib ketaman. Men qamalganim bilan sizlar tinch qo'ymayman. Meni qamatolmaysan degan fitnalar bilan tilimga javob beraman degan hamma isboti bilan turibdi. Bizlarni shu darajada qiynab kelyapti. Biz buning hammasini Qambarov Akramga tushuntirib aytsak, yo'q. 4 marta sudlangan odamni, 3 marta sudlangan odamni yana ma'muriy qilib olib boryapti. Hozirgi kunda ham uy qamoqidagi bizni uzoq qarindoshimiz uy qamoqidagi insonni bizga yanada qarshi fitnalar bilan uyushtiryapti. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich, bizning hayotimiz shu kunlarda xavf ostida. Hamma dalil isbotda nimalar bilan bor. Sizlar bizlarga bir qonuniy bir chora ko'rib, qonuniy yordam qilishlarini so'raymiz.